bo'lgan narsalarni qisman hal qiladi. Masalan, mana ko'p narsa o'tdi, ko'p narsa bo'lgan ekan. Men ko'p narsadan men oqlamoqchi emasman. Bu vaziyat, men ko'p narsadan mana aynan oyog'i 7 sm uzunligini, operatsiyada muammo borligini men o'sha chiqqandan keyin bildim. Men nimagadir o'sha reabilitatsiya bo'lyapti deb xotirjam bo'lganman. To'g'risi bu meni oqlaydigan vaziyat emas. Albatta bu shunaqa noto'g'ri vaziyat. Albatta mana ko'rdim Sabrina, Oysini ko'rdim. Men bilmaganim uchun uzr Sabrina. Men noto'g'ri informatsiyada bo'lganman. Bu oqlaydigan vaziyat emas. Lekin mana hozir bildimki, bundan buyog'iga Sabrinaga operatsiya 2-3 stadiyali operatsiya qilish kerak ekan, lekin Munisanga, Jasminga rahmat. Bularga ham aytib o'ting. Vahida senga rahmat. Nihola chiqardi. Nihola shunchalik rahmat. Harakat qilganinglarga, shu sinimizni hayot uchun kurashganinglarga avvalambor rahmat. Butun xalqqa, eng qolaversa xalqimizga hamma yordam rahmat. Befarq bo'lmagani uchun. Endi demoqchimanki, men hozir kim aybdor nima demoqchi emasman. Biz mana yonidamiz, xudo xolisa. Qo'limizdan kelgancha mushkul operatsiya ekan. Endi xudo xolisa o'ylaymanki, Sabrina yengib ketadi. Xudo xolisa, yo'g'iga mana biz turibmiz, mana Munis, rahmat, xalqimiz yordam qilyapti. Shu meni gapim shu. Hamma iloqat bo'lmaganlarga hammaliga rahmat. Да, хочу отдельно поблагодарить снова Jasmin. Jasminga kattakon rahmat demoqchiman, chunki Jasmin bizani 2 kun bo'g'di. Meni, Niholani, hammani kerak bo'lsa oyoqqa turg'azib, iltimos yordam beraylik. Qo'limizdan kelgancha, mana Nihola kechadan beri bizga vrachlarni qidirib, Turkiyada ko'p vrachlar yo'q dedi, olmaymiz deyishdi, lekin bitta professor vrach olib dedi, olib kelinglar deyishdi. Shu bilan biz bugun ertalab meni Instagramimda, Jasminning Instagramida, Niholani hammani Instagramida qo'ydik karta raqamini va ko'p insonlar kattakon rahmat demoqchiman xalqimizga. Qanchalik sizlar boshqachasizlar, baribir bizni o'zbeklar boshqacha insonlar. Butun dunyodan pul jo'natishdi shu kartaga va shu kartada normalniy summa to'plandi. Va biz bu summadan olib biletlar sotib oldik. Ertaga Sabrina onalari bilan birgalikda Turkiyaga ketishadi. Biz apartamentlarni oldik, vrachlar bilan gaplashdik. Kerak bo'lsa endi ularda Jasmin kutib oladi menimcha. Ertaga Jasmin kutib oladi. U yerda bizning представителimiz bor. Turkiya Cumhuriyati bilan birgalikda qilinyapti. Bizning o'zimizni O'zbekiston vakillari bilan birgalikda qilinyapti ikkita davlat o'rtasida. Albatta sog'lig'ini qonuniy ravishda himoyaga olinadi va bu narsani biz xalqqa qo'yib kontrolga olib turibmiz. Nima bo'ladi, nima qo'yadi? Sotsial setlarda o'sha Jasminda bizda bunisi ko'rib olishlari mumkin. Ertaga xudo xolasa bularga oqlov deymiz. Va o'sha yerda bizning представителimiz Go'zala Jasmin kutib olib, ularga o'sha apartamentlarni joylarga qo'ydilar va tekshiruvlarga olib boriladi. U yog'iga xudo xohlasa oyoqqa turishiga avvalambor duo va hammamiz xalq bilan birgalikda harakat qilamiz. Hammamiz birlashdik. Va o'tmoqchiman bitta gapdan, demak hech qanaqa sponsorlar yo'q. Kimdir hozir bizani ko'rayotgan bo'lsa, men sponsorlik qilmoqchiman yoki qanaqadir zo'r organizatsiyalar bo'lsa, mana kartamiz raqamini, mana Sabrinani kartasini raqamini qo'yamiz. Bemalol albatta sizlar yordam berishingiz mumkin. 1 so'm bo'ladimi, 5000 so'm bo'ladi, 10000 so'm bo'ladimi, qo'lingizdan kelgancha yordam bersangiz albatta biz hammamiz xursand bo'lardik va albatta Sabrina juda ham xursand bo'lardi va o'z nomimdan ham, albatta o'zim nomimdan, Jasmin nomidan, Niholani nomidan, hammamizdan nomimizdan biz sizlarga ta'zim bildirmoqchimiz. Hammaga kattakon rahmat qo'llab-quvvatlaganingiz uchun va bu situatsiyaga deydi-ku, katta e'tibor berganingiz uchun sizlarga kattakon rahmat.